Yakında 4-chi sektor rahbarining taklifi bilan Usta Komil Oymurodov duradgorlik sexini Qorako'l tumanidagi Shakarbek mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 36-chi umumta'lim maktabiga ko'chirdi. Ayni paytda u yog'ochdan yasalgan mahsulotlarni buyurtmachilarga shu yerdan yetkazib bermoqda. E'tiborlisi, uning buyurtmalari 7-11 sinf o'quvchilariga dars berish jarayonida tayyorlanmoqda. Uyda duradgorlik qiladi. Sektor boshlig'i kelib taklifini bildirdi. Maktabda mehnatxonasini ishlatishni. Sababi kelib, ana ishni boshladik. Eski dastgohlari chiqardik. Xo'sh, bolalar o'rganishga sharoit bo'lmadi. U ishlat nimasi, hozir zamonaviy stanoklar keltirib ishlatyapmiz. Maktabimizda bir tizim yaratdik. Mana hozir shu yerda o'quvchilarimiz 7 sinfdan boshlab 11 sinfgacha shug'ullanib kasb o'rganishmoqda. Ayni paytda yoshlar Usta Komil Oymurodov bilan birga yog'ochdan stol-stullar, kichik javonlar hamda bugungi kunda talab ortib borayotgan asalari qutilari va ramkalarni yasashni o'rganmoqdalar. Tadbirkorga shogird tarbiyalagani uchun har oyda ish haqqi berish tizimi ham yo'lga qo'yilgan. Tumanning Ketmon tug'di mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 29-chi maktabda esa tadbirkor Norboy Rahmonov non va non mahsulotlari ishlab chiqarish sexi faoliyatini yo'lga qo'yib, belgilangan grafik asosida yoshlarga o'zining tadbir korlik sirlarini o'rgatmoqda. Bu yerda yoshlar hozircha 3 xil turdagi non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish jarayonini o'rganish bilan birga o'zlari ham ishlab chiqarish ishtirokchisi bo'lishmoqda. Ushbu umumta'lim maktabining yana bir bo'sh binosi shu yerlik tadbirkor Ibohon Rozimovaga ijaraga to'lovsiz berilgan. Ibohon Rozimovaning aytishicha, tikuv sexini maktab binosiga ko'chirganidan xursand, negaki bu yerda uning mijozlari ancha ortibdi. 29-chi maktabni 11-chi sinfda o'qiyman. Tikishni o'rganyapmiz, keyinroq to'qishni ham, parda tikishlarini ham o'zlari bizga sir-asrorlarini biz bilan bo'lishyaptilar. Bu yerda e'tiborimizni tortgan yana bir jihat, tadbirkorning tikuv sexi maktabning mehnat darsi xonasidan tubdan farq qiladi. Yangicha uslubdagi ushbu tizim orqali tadbirkor maktabning 7-11 sinf o'quvchi qizlariga o'z ish jarayonini amaliyotda ko'rsatib bermoqda. Qorako'l tumanining eng chekka hududi bo'lgan Jig'acha mahalla fuqarolar yig'inidagi 30-chi maktabda ham 7-11 sinf o'quvchilarini hunarga o'rgatish chora-tadbirlari boshlab yuborilgan. Ayni paytda bu yerda ayollar sartaroshi Sadoqat Jalilova qizlarga o'z kasb sirlarini o'rgatmoqda. Yaqin kelajakda ushbu maktabda duradgorlik va chilangarlik sexlari ham tashkil etiladi. Bizning maktabimiz chekka hududda joylashgan 30-chi umumta'lim maktabi. Bunda jami 506 nafar o'quvchi o'qiydi. Shunda 7-11 sinflarda 215 nafar o'quvchi o'qiydi. Shulardan 101 nafari qizlardir. Bizning maktabimizda kasb-hunar ta'limi bo'yicha juda ham keng qamrovli ishlar olib borilmoqda. Ya'ni bir tadbirkor qizimizga mana shu yerda salon ochib berganmiz. Mana shu salonda tadbirkor qizimiz o'ziga bir qancha shogirdlar orttiradilar va shu bilan birgalikda o'sha 101 nafar yuqori sinf o'quvchi qizlarimizga hunar o'rgatadilar. Olib borilayotgan sa'y-harakatlardan ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchilarni kasb-hunarga o'rgatishga ko'maklashishdir. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.